yerda joyida. Qani orqani ochingchi. Nima? Bagaj oching demoqchi edim. Aptechka hamma narsalar bormi? Aptechkada hamma narsa bor. Juda ham issiq. Biz esa syomkadamiz. Oh my god. Oh my god. Yuri. Jiydigan odam yo'q. Turishlaring seni bomba, o'ynashlaring seni bomba, qarashlaring seni bomba, yurakka soldin bomba. Turishlaring seni bomba, o'ynashlaring seni bomba, qarashlaring seni bomba. Sensiz qorong'i otoqda, islanib ko'z yoshimdan baroqda, xoshbaxt yashasan teki bu haqda. Yaxshimisan, yaxshi kelding. Tuzimsan, ne nastroyeniy? Assalom, nima bo'ldi? Hozir sen nastroyeniy ko'taramiz de, sen rasmli tushishni yaxshi ko'rasan-u, Instagramga istoriya qo'yamiz de. iPhone 1mi? Voy, chiroyliligini qachon oldingiz? Yaqinda. Men sizni yaxshi ko'raman de, Umid aka. Men qachon tutarkanman shunaqa telefon? Sen bunaqa telefon tutishdan oldin o'zing tutib olgan. Keyin uyinga borib sovchilarni kutib olgan. Agar mana shu telefon uchun men bilan gaplashayotgan bo'lsang, unda meni unutib olgan. Muchalim ilon. Ilon? Siz muchalingiz nima mana? Ilonning erkagi. Bir serozli bo'laman deyman deb bir bo'lmaydi. Bilasanmi? Senga jiddiylik yarashmaydi, Nihon. Senga yarashuvradi. Boshqaligacha. Boshqaligi sho'rpillab qoladi. Svet uchsa nima qilasan? Erkaymanu. Sen bilan borib. Svetni yoqib kelaman. Davraga tushgan go'zal, nigohim kuylar g'azal. Davraga tushgan go'zal, nigohim kuylar g'azal. Seni buncha mukammal yaratgan ekan azal. Seni buncha mukammal. Jonim, bugun sen bilan romantika qilamiz. Ertalabgacha romantika qilamiz. Adasi tinchlikmi? Yo, xotin uyga kelib qoldimmi? Мужчина, еркек, женщина, айел, секс. Тык-тык-тык-тык-тык-тык.
Sharmanda qilma. Qayerda o'rgangansan? Internetda o'qiganman. Ah, xudoya. Ha, qizlar tushib qoldi. O, Sotey. Osilib turgan saniki tushmagan, yopishib turgan maliki tushadimi? Didor zarafonam to'yi, merdi zafonam to'yi, jon jahonam to'yi, ish to'yi to. Oshiq ushidam manam, mahv tamosha manam, ish to'yi. Будешь ещё писать чужим девушкам? Точно? Точно. Договорились, да? Молодец. Любишь меня? Senga bir jiddiy gap aytaymi? Ayting. Horoskop bering. Yo'q, chupa-chups bering. Quchoqlayman desam, bil mahmunda. O'pay desam, bet patingadan qolishmaydi. Nimadir dedingizmi? Qishlog'imizda bitta tursin, bitta tursa ham haqiqiy tursin. Hey, Fotimaxon, biz sizning sheringizning birinchi qatorida yoqtirib ketganmiz. Qo'pita. Qo. Osha qich. Lekin barcha-barchaga yaxshimisizlar, sizlar? Tovuq xo'rozdan qochayotganda bitta xayol bilan qochar ekan. Ish qilib tez yugurib qo'ymayapmanmi degan xayol.